Kelin poshsha. Labbay. Yarashibdimi? Rosa yarashibdi. Matosini qarang, yal yal yonadi. To'yda hammani ko'zi bizada bo'lsa kerak, o'zizga ham rosa yarashibdi. Matosi nima? Akuna matatamidi? Oyjon, Shine Rutana. Voy, hech esimda 2025 qolmayapti. Eng Voy. oxirgi urfda. Yangi Hali bunaqasi hech kolleksiya. kimda yo'q. Kelib olishga ulgurib olinglar, Soliha butik sizlarni kutib qoladi. Brilliant ko'ylaklarimizni mana shunaqa сочный yozgi ranglari to'ybob ko'rishinglar mumkin. Kristal toshlar ayamasdan ishlatilgan, qo'l ishlari bilan bezatilgan, tikib chiqilgan desa ham bo'ladi. Ichida ba'zi ko'ylaklariga ham qo'l mehnatlari bilan ishlov berilgan. Razmerlarimiz turk razmerlarida 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari Telegram kanalda. O'zbekima brilliant ayollariga shunaqa brilliant liboslarimiz keldi, ko'rishinglar mumkin. To'y mavsumlari uchun 2025-yil eng oxirgi urfdagi Shine Rutana matosidan shunaqa двойка abayalarimiz keldi. Ichida yumshoqini havo o'tkazadigan bazalari va ustida shunaqa qo'l mehnati ishlovlar berilgan abayalari bor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 40, 42, 44, 46, 48. Narxlari Telegram kanalda. Shine Rutana abayalarimizni navbatdagi ranglari, baza ko'ylaklarda qo'l mehnati bilan ishlovlar berilgan. Razmerlari turk razmerda 40, 42, 44, 46, 48 gacha. Narxi Telegram kanalimizda. Tungi yog'du abayalarimiz talablaringlarga binoan yana keldi, ko'rishinglar mumkin. Ayamasdan toshlar bilan ishlatilgan, yal yal yonasizlar to'ylarda, to'g'risida bo'lasizlar. Ko'rishinglar mumkin, o'zini sharflari ham bor. Razmerlarimiz turk razmerlarda 44, 46, 48, 50, 52. Narxlari Telegram kanalda. Tovusli abayalarimiz talablaringlarga binoan yana olib kelib qo'ydik, ko'rishinglar mumkin. Двойка, тройка bular o'zi. Ichida shunaqa oppoq bazasi bor, o'zini sharflari ham bor. Orqalari tovus tushirilgan, toshlar ayamasdan ishlatilgan. Bu abaya ko'ylaklarimizni kelin salomligi, challari, beshik to'ylarga ham kiysanglar bo'ladi, to'ylarga ham kiysanglar bo'ladi. Razmerlarimiz turk razmerida 42, 44, 46, 48, 50, 52 gacha. Narxlari Telegram kanalda. Shunaqa yorqin yozbob ranglarda ko'rishinglar mumkin. Двойка abayalarimiz kelgan, ichida o'zini bazalari ham bor. Orqalari shunaqa плиссировка qilingan, kristal toshlar bilan bezatilgan ayamasdan. Bu abayalarni to'ylarga, beshik to'y, challarlarga, kelin salomlarga ham kiysanglar bo'ladi. Razmerlarimiz turk razmerlarda 42, 44, 46, 48, 50, 52. Narxlarimiz Telegram kanalda.